Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda sizlarning e'tiboringizga Nursulton Nazarboyev hayoti haqidagi eng qiziqarli faktlarni havola qilamiz. Birinchi fakt. Uning tug'ilgandagi vazni 5 kilogramni tashkil qilgan. Ikkinchi fakt. Otasining tarmog'i bo'yicha buvisi unga ism qo'ygan. Qur'ondagi ikkita ismni birlashtirib. 3-chi fakt. Bolaligida u uchuvchi bo'lishni orzu qilgan. 4-chi fakt. 3 yil davomida rus tilida o'qitish sinfida o'qigan. 5-chi fakt. Yoshligida butun yoz davomida qo'shni uy qurilishi uchun garmonikaga pul ishlab topish uchun g'ishtlarni quygan. 6-chi fakt. Maktab shahodatnomasida faqatgina bitta 4 bahosi bo'lgan. 7-chi fakt. U maktabni tamomlaganidan so'ng kimyogar bo'lishni rejalashtirgan. 8-chi fakt. Dnepro-Dzerjinskda o'qish vaqtida kurash bo'yicha Ukraina master sporti bo'lgan. 9-chi fakt. 22 yasharligida ilk bora chet el davlatiga chiqqan. Finlandiyaga. 10-chi fakt. Uning ota-onasi Turksiba qurilishida qatnashgan. 11-chi fakt. Otasi bolgar tilini yaxshi bilgan. 12-chi fakt. Ona tarmog'i bo'yicha buvasi mulla bo'lgan.